Amerika Ovoz Radyosu'nun kundalik dasturi. O'zbekistondagi bugungi vaziyat, Markaziy Osiyo hayoti, dunyo xabarlari, xalqaro jarayonlar, tahliliy suhbatlar, siyosiy ijtimoiy mazmundagi qizg'in munozaralar. Toshkent vaqti bilan kechki 8:00 da. 19, 25, 31 va 41 metr qisqa to'lqinlarda. Amerika Ovoz Radyosu. Xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Amerika oliygohlariga sayohat. Ish topish bu mamlakatda amri mahol. Pompeya qoldiqlari New York ko'rgazmasida. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi televiziyasini tomosha qilyapsiz. Bu mamlakatda iqtisodiy tanazzul asoratlarini ta'lim sohasida ham ko'rish mumkin. O'qish pulini to'la olmay qolgan talabalar juda ko'p. Bu mamlakatda student ko'p hollarda bankdan har yili minglab dollar qarz oladi. Uni albatta foizi bilan to'lab berish kerak. O'qishni bitirib, ish topib 15-20 yil davomida qarzni uza olmay yurganlarni uchratasiz. Biroq shunday oliygohlar borki, u yerda haq to'lamay ham ilm olish mumkin. Mehnatdan qo'shmasangiz bo'lgani. Berea kollejida juma kungi darslar ketyapti. Amerikaning boshqa shtatlaridagi ta'lim dargohlaridan hech farq qilmaydigandek. Lekin tafovut bor. Bereada 4 yillik o'qish bahosi 100 ming dollar, biroq bolalar pul o'tkazishi shart emas. Studentlar kollejida ishlab o'qish xarajatini qoplaydi. Talabaning qo'ldan nima kelishiga qarab hammaga yumush bor. Deylik, Jane Tanello haftada ham o'qib, chamasi 10 soat ishlaydi. Tikish bitishga usta. Mehnat namunalarini kollejdagi do'konda sayyohlarga sotadi. Tanello bitirish arafasida. Hech kimdan qarzi yo'q. Talabaning kirishimli, tashabbuskor bo'lishi, javobgarlikni his qilishi, darslarga qoldirmay qatnashi, kechikmasligi muhim. Kompaniyalar mana shunday odamlarni ishga oladi. Har kim bilan chiqisha olib, har xil muhitda ishlab keta olsa, odamning ishlari baroridan keladi. Brea kollejda endi ishga tushgan 1850-yillarda Kentucky shtati ahli asosan fermerlik qilib kun ko'rar edi. Ta'lim dargohi oilalar farzandlari oldida boshqa imkoniyatlarni ochib berdi. Puli yo'q bolalar tekinga bilim oldi. Bugun studentlar ham o'qib, ham ishlashni o'rganyapti. Hozirgi talabalarning aksariyati hech yerda ishlab ko'rmagan. Kollejimizda esa o'zlarini sinab ko'rishadi. Har holda hech narsani bilmay turib, mehnat bozoriga tushib qolgandan shunisi afzal. Talaba o'g'il-qizlar har xil yumushlar bilan shug'ullanadi. Ta'mir, remontdan tortib kollejda savdo-sotiqqacha. Ular uchun 100dan ziyod kasb ish o'rni yaratilgan. To'qish, bich tikish, duradgorlik, naqqoshlik ana shular jumlasidan. Biri ish taklif qiluvchi, shunga ixtisoslashgan kamdan-kam kollejlardan biridir. Shuxildagi yana 6 ta'lim dargohi bor. Yil sayin boshqa maskanlar ham ulardan o'rnak ola boshlagan. Odamga bilim berish juda murakkab jarayon. Ta'lim nafaqat ilm-fan, akademik ma'lumotni, balki amaliy mehnat, kasbni ham nazarda tutadi. Bundan tashqari ruhiy ta'lim ham bor. Talabalar o'qish va ish o'rtasida muvozanat topganday, kasb-hunar bolalarni chalg'itadi, jindekdan beradi. Kitoblardan, raqam va formulalardan odam charchaydi. Jismoniy mehnat yaxshi. Masalan, to'qish bilan band ekanman, miyam erkin nafas olgandek, tinchigandek bo'ladi. Amerikadagi boshqa ta'lim dargohlari Berea kollejidan namuna olishi mumkin. Georgetown universiteti o'tkazgan so'nggi so'rov natijalariga qaraganda, mamlakat oliy ta'lim maskanlari bolaga amaliy bilim, ko'nikma berishning uddasidan chiqa olmayapti. Studentlar kasbiy faoliyatga tayyor emas. Mike Osborne, Nasiba Tohir, Amerika Ovoz televideniyasi uchun.